Azizler, aziz yurttaşlar, hammamızga tanış bo'lgan bir qo'shiq bor. Hammamızga tanış bo'lgan bir qo'shiq. Men hali Katta hovli degan filmda siz ham ishtirok etgansiz ham, Katta hovlida. Ana o'shanda ishtirok eta olmay qoldim. Ko'p san'atkorlar ishtirok etishgan, Gulsanam xonam ishtirok etgandilar va Gulsanam xon o'sha filmda chaman ichida, bog' ichida degan qo'shiqni kuylaganlar. Shu qo'shiqni tinglaganimda men yig'lagan edim. Keyin nimaga yig'laganimni keyin men endi bolaligida eshitib kelganmiz. Qanaqa edi? Bog'da bulbul sayraydi. Bu aytilgan endi. Lekin men nimaga yig'laganimni keyinchalik anglagandek bo'ldim-da. Bu o'zi asli ayollar qo'shig'i. Lekin men bugun aziz muhtaram aziz yurtdoshlar shu qo'shiqni hojilar qo'shig'i deb nomladim. Hojilar qo'shig'i. O'ylab ko'ring, hojilar qo'shig'i. Nega? Gulsanam xon aytgan so'zlarida boshimdagi ro'molim chaman ichra gul shoxiga ilindi chaman ichra. Kimni tutgay uvolim chaman ichra yolg'izligim bilindi chaman ichra. Ya'ni yer yuzini chamanzori deb atash mumkin bo'lgan joy menimcha Makka mukarrama bilan Madina munavvara. Buni ahli musulmon ahli hammalari buni shunday deb tan olinadi. Shuning uchun mana shu qo'shiqni tinglayotgan odamlar albatta shuni shu tomonga yo'ysa maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylaymiz. Chunki boshimdagi ro'molim deyishlikda bu nafaqat ayollarga, balki u joylar issiq bo'lganligi uchun hammamiz xabarimiz borki, u joyda erkaklar ham boshiga o'sha yuzi issiqdan kuymasligi uchun ro'mol tashab olishadi. Agar hozir lozim topsalaringiz, men shu qo'shiqni o'z talqinimda kuylab bersam. Mayli, hojilar qo'shig'i. Marhamat. Marhamat. So'l. Boshimdagi ro'molim chaman ichra gul shoxiga ilindi chaman ichra kim Lay uolim chaman ichra bog' ichra yolg'izligim bilindi chaman ichra ya'ni Baytullohda atrofida minglab odamlar aylanib qiynali boshqa bo'lgan paytda kimni tutgay uvolim chaman ichra bog' ichra yolg'izligim bilindi chaman ichra Keyingi kupletlarida bog'da bulbul sayraydi chaman ichra shom bo'lganga o'xshaydi chaman ichra ya'ni bulbul azonu Qur'on tilovatini eng go'zallari albatta imtihonlardan o'ta o'sha joylarda aytiladi ularni bulbuldan o'tib eng xush navolarga qiyos qilsak yana maqsadga muvofiq bo'ladi bog'da bulbul sayraydi chaman ichra shom bo'lganga o'xshaydi chaman ichra yuragim jimirlaydi chaman ichra bog' ichra yor kelganga o'xshaydi chaman ichra oy yor kelganga o'xshaydi chaman ichra toki
Ta ki hacilerini Mekke'de kıladigan işleri tügegenden keyin ularını avtobusga o'tkazib Madinayı Munavvaraga olib borilarkan va endigi cümlelerde hacılar tomonidan Madina ahliga qarab xitob qilinyapti. Hovlingizda bir bodom chaman ichra bizlar musafir odam chaman ichra bizni musafir qilgan chaman ichra bog' ichra shahringizda bir odam chaman ichra bizni musafir qilgan chaman ichra bog' ichra shahringizda bir odam chaman ichra chaman ichra